Labidoda. Beri kelgin. Sanda ishim bor. Borchi, nima ishlari bor ekan? Дода, я тороплюсь, мои друзья ждут. Senga bozorga tushib, pensiyamdan ataylab sen uchun oldim. Bir kiyib ko'rgin. Что это за шапочка? Shapishka emas. Bu do'ppi, bolam. Milliy bosh kiyimimiz. Qani, kiyib ko'rgin. Ну, хорошо, baribir g'alati deydi, doda. Nimasi g'alati ekan? Qani, sen bir kiyib ko'rgin. Ana, qanday yarashdi ya, bolam. Voy, voy. Hammaga salom. Bugun dodam menga mana bunaqa шапочка berdilar. Aytishlari bo'yicha bu узбекский национальный do'ppi ekan. Ha, do'ppi, Hali do'ppi. yarashibdimi? E, ada, hozirgi yosh bolalar do'ppi kiyib yurmaydi ko'chada. Iya. Bo'laqa, Abdurahmon, shoshyapmiz, o'g'lim. Mana, doda. Kiyib ko'rdim. Bo'ldimi? Instagramimga ham история qo'ydim. Hali bolalar rosa ustimdan kulishsa kerak. Hech kim kulmaydi. Kiyib ketsang bo'lmaydimi? Нет, вообще нет. Bu mani вкус imga, stilimga to'g'ri kelmaydi, doda. Xafa bo'lmang deb kiyib ko'rdim. Xayr. Ha, Abdura. Doda, doda. Doda, qanisiz? Ha, bolam. Nimaga qo'rqasan? Doda, boyagi video bor-ku, o'sha Instagramda 100 mingta layk yig'ibdi. Hamma zo'r yarashibdi deb kommentariy yozib qoldirishibdi. Ertagacha millionga chiqaman, doda. Ana, ko'rdingmi, bolam? Milliyligini, o'zligini yo'qotmagan odam har doim qadr topadi, bolam. Endi sof o'zbek tilida gapirishni o'rgansang, bundan ham yaxshi bo'ladi, bolam. Mayli, doda, siz aytganingizni qilaman. Do'ppimni olib berib yuboring, kiyib oling. Endi kiyib yuraman. Do'ppini olib qo'ygan edim, mana kelganingda kiydiraman deb. Mana, bolam, mana. Voy, sanda aylana yarashganni qara, bolam. Ana, endi o'zbek bola bo'lding. Rahmat, doda. Barakalla.